Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bizga yangi помост lar, yotib oladigan yotib ko'taradigan жим лёжа, ya'ni mana жим лёжа keldi. Mana bitta стойка, mana bunisi yotadigan nimasi, жим лёжа. Hammamiz bilsak kerak, buni yangi keldi bu. Mana bunisi eski edi. Mana hozir o'tirgan anaqam, bu eski. Bu eskisi edi. Xudo xohlasa, ertaga yangisini o'rnatamiz. Mana, oy, mashalloh. Yangisini qo'yamiz, xudo xohlasa. Yangi помост larda yana chempionlik sari olg'a bosamiz, xudo xohlasa. Sizlar bilan arab tili bo'yicha bloger va O'zbekiston chempioni hamda sport bo'yicha bloger Usmonov Muhammad Yusuf. Ko'ringlar. Sekin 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 zallarimiz, trenajyor zallarimiz ko'paytiramiz shunaqa qilib. Sog' bo'linglar, charchamanglar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar.